Huquq tartibot idoralari tomonidan joylarda yer maydonlarini noqonuniy sotish bilan bog'liq holatlarga chek qo'yish maqsadida bir nechta tezkor tadbirlar o'tkazilmoqda. Samarqandda ana shunday jinoyat sodir etmoqchi bo'lgan shaxs ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, davlat xavfsizlik xizmati hamda iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Samarqand viloyati boshqarmasi tomonidan Toyloq tumani hokimligi zaxirasida bo'lgan yerni 75 ming AQSh dollariga sotmoqchi bo'lgan shaxs qo'lga olindi. Huquqni muhofaza qiluvchi organlarga ariza bilan murojaat qilgan fuqaro tikuvchilik korxonasini tashkil qilish uchun bo'sh yer maydonini izlab yurgan vaqtida uning ishonchiga kirgan shaxs bu masalada yordam berishini aytganligini bildirgan. O'tkazilgan tezkor tadbirda Toyloq tumani Madaniyat mahallasi hududida joylashgan hokimiyat zaxirasida bo'lgan 0.18 gektar yer maydonini 75 ming AQSh dollariga sotishini va keyinchalik tuman kadastri bo'limida ishlovchi tanishlari orqali hujjat rasmiylashtirib berishini aytgan gumonlanuvchi oldindan 15 ming AQSh dollar miqdordagi pullarni Warson mahallasida joylashgan xo'jalik mollari do'konida olgan vaqtida ushlangan. Holat yuzasidan departamentning Samarqand viloyati boshqarmasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari o'tkazilmoqda.